Hatalarını öz vaqtida anglab yetish insonga faqat xotirjamlik eshiklarini ochadi desak adashmaymiz. Andijon viloyatida ana shunday tuzalish yo'liga o'tgan 10 nafar mahkumlarning ishi sayyor sud majlisida ko'rib chiqildi. Ular uchun bo'sh ish o'rinlari yarmarkasi ham tashkil etildi. Sababi ularning mehnat faoliyati kelgusi hayot yo'li uchun ham muhim sanaladi. Biroq qilgan ishidan to'g'ri xulosa chiqarmaganlar ham bor. Mavzuni birmas Gulzira Rustamova davom ettiradi. Yo'lda birgina noto'g'ri harakat nimalarga olib kelishi mumkinligini Abdulboriy Nomanjonov hayotida ko'rib turibdi. 2 yil axloq tuzatish ishlari bilan jazolanib, bir necha to'siqlarga duch keldi. Xatolarini to'g'rilashda, uzilib qolgan ishlarini davom ettirishda unga berilgan imkoniyat bundan buyon umrini chiroyli o'tkazish uchun asos bo'lsa ajab emas. Avgonga chiqqan hisobimga yo'l harakat qoidasi qonun qoidasini buzgan hisobimda avtoavariya harakatda qonun qoidasini buzgan hisobimga avtoavariya bo'lgan. Bunaqa ishlar qaytarmaslikka pushaymonman. Xudo xolosa endi bundan buyog'iga yo'l harakat qoidalariga rioya qilib harakatlanishni tavsiya qilaman hammaga. Andijon tumanida o'tkazilgan sayyor sudda 10 nafar tuzalish yo'liga o'tgan shaxslar shartli ravishda ozod etildi. Ularning ishga joylashishi, hayot yo'lini davom ettirish uchun ham probatsiya xodimlari bir necha ishlarni olib bormoqda. Jumladan shu kuni ham tashkil etilgan mehnat yarmarkasida ular ishga joylashdi. 3 nafar nazorat ostidagi shaxslarga ishga yo'llanma berildi. Mana bugun sayyor yarmarkamizda ham 4 nafar nazorat ostidagi mahkumga yo'llanmalar berildi va ishga joylashtirildi. Jinoyat qilib noto'g'ri yo'lga kirgan nazorat ostidagi shaxslarni to'g'ri yo'lga o'tishiga ko'maklashamiz. Muddatidan avval jazolari yengillashtirilgan shaxslar bir necha mezonlar asosida saralanib, ularga imkoniyat taqdim etilmoqda. Biroq sayyor sudda buni to'g'ri his qilmagan shaxsning jazosi almashtirildi. Axloq tuzatish ishidan ozodlikdan mahrum qilishga o'zgartirildi. Qilmishlardan amalda pushaymon bo'lib, tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan 10 nafar mahkumlarga nisbatan ishlar sayyor sud majlislari ko'rilib, muddatdan ilgari jazodan shartli ravishda ozod qilindi. Shu bilan birga mehnat yarmarkasi tashkil etilib, sud hukmiga asosan javobgarlikka tortilgan mahkumlar ishga joylashtirish choralari ko'rildi. Gulzira Rustamova, Nasibilla Turjonov, Zamon informatsion dasturi uchun.